Rimboy aka, именно siz so'rab turganday variantdan biri chiqib qoldi. Yermaydan olib o'tdik. Arqag'imda mol hol bagaman desangiz ham bo'ladi. Eldindan egib foydalansangiz ham bo'ladi. Shifrlangan, tayyor, toza joy. Yo'lning bo'yida maktabi, desapti, to'yxonasi, do'koni, kafesi yanında. Bahasini ham shira bahada qo'yadir. Eldindan aytib o'taman. 37 ming dollar deyotir bahasini. Uyda poni tanishtirib chiqamiz, adreslarni to'liq tushuntirib o'tamiz. Ketdik. Uyimizning kirishi shunday katta hol. Mana kirganimiz patologiya pollar ishlangan. Chap qo'limizda birinchi xonamiz zalga moslashgan. Aynalari ko'chaga qaragan. Undan chiqqandan keyin ikkinchi xonamiz ham xuddi shunday katta zal, ikkovining razmeri bir xil. Ikki zal bo'ladi. Spaniyalar esa orqaga fundamentlar solib turibdi, elektlanmagan. Bu yoqda mana bu yerda bu xonamizni asli Ispaniyaga moslashganmi bilamiz, lekin hozir временный кухня deb qo'yibdilar. Endi esa orqaga ko'rsatamiz. Uyimizning orqa ko'rinishi mana ko'rib tursiz, g'irdavaraq polni hamma fundament so'killari bilan ishlanib turibdi. Zaboringizni sразу yopib olsangiz bo'ladi. Endi bu yoqda qo'shimcha xonalar, endi kirgan yerda ikki zalni ko'rsatdik, o'rtada временный кухняni ko'rsatdik. Qalang ko'hnani ko'rsatsangiz bo'ladi. Qalang manalarda Ispaniya deb olsangiz bo'ladi. Mana bu yerda orqada yana qo'shimcha 4 xonasi bor. Mana bir koridor bilan bu yoqqa xonalarga kirib ketasiz, bu yoqqa уже orqaga chiqib ketasiz. Orqada mana dacha pason bir chiroyli etib ishlar, navbat etib ishlab qo'ysangiz bo'ladi. Lekin lokatsiyasi ham zo'r, tinch yer joylashgan, bahasi ham zo'r baholab qo'yiladi. Uying endi kengshik bo'lgani baba yaxshi g'umna polni chertaklar ishlangan. Garajning ham ichida polni ikki mashinasi ishadi, stoyachkalar ishlangan. Bu yerda bir choy ichayotgan spaq qo'ydik, временный. Endi bu yerga charxoyga uzundan ketgan ekan. Xalasangiz daroza qo'yib, charxoyga midni bosib tashlasangiz ham bo'ladi ekan. Orqaga огородni ko'rsatdik, buni qarang. Va qo'ng'ishtining ikki qo'yganini qarang, atlari shunday gullab yashnab turibdi. Siz ham shu qo'ng'ishingizni o'xshab bir atlar ishlab olsangiz, uyingiz feyzli bo'ladi. Adresimiz eng zo'r qaymoq yerlardan hozirgi kunda legenda bo'lgan adreslardan bo'ladi. Taza aeroport City qoq markazi qaynagan yerida. Yo'lning bo'yi bu ko'chani bilmaydigan odamningiz yo'q. Mana Tamara to'yxona bir qadam yonida. Shunda chiqsa Tamara to'yxonaga boradi. Yonida Xo'stovar do'koni, bu yoqda baliqxona, kafelar, do'konlar bir adım yerda. Sal yursayda ostanovka do'kon bor. Ko'cha asfalt bo'ladir. Aldilarni ko'rdingiz, egib foydalanishga dim zo'r, ajoyib. Endi bu yerda vodoprovoddan, svetidan muammo yo'q. Birgina kelmasa gaz, lekin gazdan hozir bugun muammo etib o'tamiz. Shunday quyosh paneli qo'yib olasizlar, ekonom rejimda yashab o'tirasiz og'aylar. Lokatsiya dim ajoyib yerda joylashgan.